Bugün başka xorijiy tillar qatori o'zbek tilini ham o'rganayotganlar soni ortib bormoqda. Biz ona tilimizni kimlar va nima maqsadda o'rganayotganiga qiziqdik va poytaxtimizdagi o'quv markazlarining o'zbek tili o'qituvchilarini suhbatga chorladik. Asosan xorijiy davlat fuqarolari ko'proq o'zbek tilini o'qish ehtiyojida kelishadi. Asosan bularda mana yaqinda bizda hatto Hindiston fuqarolari, Xitoy davlati fuqarolari o'zbek tilini o'rganishga juda ham bir qiziqish bilan kelishdi. Ularga bu narsa karyera jihatdan, ya'ni ish joyidagi talab jihatdan kerak bo'ldi. To'g'ri, buni tushunsa bo'ladi. Qanaqadir bir talablar asosida o'zbek tilini o'rganyapti, lekin odamni juda ham qiziqanaqa xursand qiladigan bir tomoni bor. O'zbek tilini o'rganuvchilar ichida o'zimizni rusiy zabonlar juda ham ko'p. Ular maktab o'quvchilari, bizning asosiy auditoriyamiz maktab o'quvchilari va talabalar tashkil etadi. Ingliz tili bilan parallel ravishda, demak, barobarida o'zbek tilini o'rganish ishtiyoqida kelishadi. Chunki ular endi kelajagini o'zbek tili siz ham tasavvur qila olmasligini to'g'ridan-to'g'ri tushunib yetgandi. Dars boshlanishidan, birinchi darsdan hammalardan so'rab o'taman. Maqsad, til o'rganishdan maqsad nima? Har xil mana bank xodimlari keladi, yuristlar keladi, har xil kasb egalari kelishadi. Mana o'shalarni o'ylab qarasa, o'zbek bo'lib turib, o'zbek tilini mukammal bilishmasligini taqozo qiladi. O'shaning uchun biz nafaqat o'sha o'zbeklarni mana rus zabonlar ikkinchi til sifatida o'rganishmoqchi, ular ham tilga qiziqish deb kimdir aytadi. Ota-onalar bor, bolamga o'rgatishim uchun kerak bo'lyapti, hozir maktab o'quvchilariga o'rgatishim uchun deb juda ham ko'p otalar masa onalar juda ham ko'p keladi. Ona bola kelishadi. Talaba bilan talabalar ko'p. Talaba keladi, onasi bilan keladi. Ular ham mana kimdir, yo'q, uyda o'tiribman, nevaramga o'rgatishim kerak ekan deb kelishadi. Juda ham hozir qiziqish o'zbek tiliga juda ham katta bo'lyapti. O'zbek qizlarimiz turmushga chiqayotganda shunaqa shart qo'yilyapti yigitlar tomonidan. Endi shuni o'zim guvohi bo'lyapman, shart qo'yilyaptiki, o'zbek tilida gapir. Chunki rus zabon o'zbeklarimiz juda ham ko'p. O'zbek tilini hozirgi paytda O'zbekistonda bemalol aytib o'ta olamanki, 70-80% o'quvchilar o'rganyapti. Masalan, O'zbekistonda yashayaptimi, o'zbek tilini o'rganishi shart. Albatta, hozirgi paytda O'zbekistonda birinchi til, eng muhim til o'zbek tili deb hisoblayman. Hozirda eng ko'p o'rganadigan insonlar bu chet eldan tashrif buyurgan insonlar. Masalan, Hind, Pokiston, Koreys millatiga mansub. Ya'ni rus millatiga mansub insonlar o'rganadi. Nimaga? Sabab. Chunki birinchi o'rinda ular yashayaptimi bilishi kerak. Unda ana o'shanda ishi oson bo'ladi. Mushkul oson bo'ladi va o'rganishi kimgadir nimadir ish qilmoqchi bo'lsa, ya'ni o'qimoqchi bo'lsa, yashamoqchi bo'lsa, o'zbek tilini o'rganishga harakat qilishadi. Rossiya fuqarosi, lekin bitta mana 1-2 yildan beri yashab yurgani, lekin o'rgana olmagan. Yashab yuribdi, hozir mana 2 yildan beri shu yerda ish qiladi. Lekin nima o'zbek tiliga to'qnashganimda qiynalyapman degan qizimiz bor, mana endi keladi. O'rganyapti. O'rganish jarayon o'sha Rossiyadagi umuman til bilmaganga osonroq kechadi. Tilni eshitib yurgan odam o'rganib qoladi, xato gapirib yuraveradi. Mana umuman tilni hech qanaqa nimasini bilmagan insonga mana to'g'ri qoida bo'yicha o'rgatsangiz, shuni qiyinligi bo'lish oson kechadi. Haqiqatda shular bilan ishlash oson bo'ladi. Hozirgi paytda xohlagan tilingizni o'rganaman desangiz, qiyinchiligi bor, to'g'rimi? Masalan, xoh rus tili bo'lsin, xoh ingliz tili bo'lsin, xoh o'zbek tili bo'lsin. Har bir ishni o'z qiyinchiligi bor. Ya'ni nimadirdan kechmasangiz, nimadir bo'lmaydi. Demak, o'zbek tili oson qiyinlikda emas. Unda qiziqish bo'lishi kerak, istak bo'lishi kerak, xohish bo'lishi kerak. Ana o'shanda nimadirga erisha oladi. Ya'ni qandaydir tarzda o'rgana oladi. Masalan,
xorijliklarga kelsak, agarda xorijlik inson kim bo'lishidan qat'iy nazar, har xil millatlik insonlar bo'lsin, deylik, ular agarda o'zbek tiliga qiziqishda kerak bo'lmasa, nimadir o'sha til kerak bo'lmasa o'rganmaydi, to'g'rimi? Shuning uchun ularga birinchi o'rinda qiziqishini inobatga olamiz va darsda albatta qiziqishlariga qarab darsni yaxshiroq, chiroyliroq, ya'ni quvnoqroq qilib o'tishga harakat qilamiz. Oddiy usulda o'tamiz. Va ularni o'rganish usuli osonroq bo'ladi. Shunga qarab. Hindiston fuqarosi individual darsga kelganda o'zbek tilini o'rganish uchun-da, uning yo'nalishi tibbiy turizm edi va unga juda ham zarur edi, chunki bizning fuqarolarimiz bilan ishlagandan keyin o'zbek tilini bilmay holda ba'zi anaqa ishlar bilmasdi-da, u uni aynan o'zi uchun kerakligi uchun kelib bizga 6 oy davomida individual o'zbek tilini o'rgandi. Natijada hozir juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishib o'tiribdi. Biz hali ham, demak, hozir u fuqaro o'zini davlatida, o'zini yurtida Hindistonda, lekin hali hanuz biz u bilan muloqotdamiz, tushunmagan savollarni beradi va Hindistonda bizni o'zbek fuqarolarimizga, demak, yo'l boshlovchilik qiladi u. Hindistonga, o'sha Hindistonda yashab turib, o'zi hind bo'la turib, bizni O'zbekistondan tibbiyot masalasida borgan fuqarolarimizga o'zbekcha yo'l boshlovchilik qiladi. Yaqinlik paydo bo'la olsa agar, o'quvchiga o'rganish qiyinchilik menimcha hech qanaqa tug'dirmasa kerak. Ota-ona qanchalik farzandiga shu ona tilini hurmatini singdirsa, mana aytibman, mana shu buvilar kelganda nevaralarimga o'rgatishim kerak-sa, shunaqa buvilarni yaxshi ko'rib ketaman. Shunaqa shu birga tilni o'rgatishim kerak, maktabda o'rgatishmayapti, tushunmayapmiz. Shuning uchun keldim, pul to'lab, shuning uchun kelib o'tiribman. Deganda rosa yaxshi ko'rib ketaman shu buvilarni. Qoyil deyman. Ota-ona qilmagan ishni buvilar qilishadi. O'sha oilani o'zidan kelib chiqqan holatda shu qanaqa til bo'lmasin, til bilsa yaxshi, qancha ko'p til bilsa shuncha o'ziga yaxshi. Lekin mana o'zimizni shu O'zbekistonda turib o'zbek tilini bilmaslik bu fojia deymizmi, bilmadim. Lekin hozir oldingiga qaraganda ilgari o'rganishmasam, lekin hozir juda ham ko'p so'rayotganlar, o'rganaylik, o'qiylik, o'rgating. O'zbekistonda yashaymiz. Shuning uchun bilishimiz kerak deganlar juda ham ko'p. Bir esda qolarli voqea bor. Ya'ni bizning turk o'quvchilarimiz bir oila. Ularga ish emas, ya'ni birinchi o'rinda til muhimligi uchun aynan Turkiyadan ko'chib kelib o'zbek tilini o'rganishdi. 3 yil mobaynida yashashdi, gaplashishni, og'zaki o'zbeklar bilan muloqot qilishni, O'zbekiston hayotini ko'rishni, qandayligini bilishni, o'zbek tilini mukammal o'rganishni xohlab O'zbekistonda qolishdi. Turk millatiga mansub insonlar. Xitoy davlati fuqarosi O'zbekistonga ish masalasida kelgan, ish yuzasidan kelganda, ish yuzasidan kelib, bizning go'zal bir o'zbek qizimizga ishqi tushgan. O'zbek qizimizga ishqi tushgandan keyin o'zbek qizimizni qarangda, bizning o'zbekda juda ham bir hamiya, juda ham bir mentalitet kuchliligi juda ham xursand qiladi. Menga falon narsa olib berasan emas. O'zbek tilini o'rgansanggina senga turmushga chiqaman deb shart qo'ygan qiz bo'ladi. Toshkentimiz qizi. Va muhabbatning kuchini qarang. Aynan o'sha qizga erishish uchun bu otasi qo'ymagan bu shartni, oyisi emas, aynan qiz bolani o'zi aytgan. O'zbek tilini o'rganasan, men senga turmushga chiqaman deganda, ishonasmi, Xitoy davlati fuqarosi 4 oy davomida juda ham kuchli tayyorlandi-da o'zbek tiliga. Har kunlik individual darslarga qatnashdi. Talaba menimcha ko'proq o'zini ustoz bilan o'zini erkinroq his qilsa kerak-da. Erkin o'zbek tilida o'z fikrini ayta oladigan darajaga yetdi. Va bu o'tgan yilgi voqea edi. Hozir alhamdulillah, demak, ular turmush qurishgan, ko'p anaqa muloqotda bo'lib turamiz, turmush qurishgan va bizning Xitoy fuqaromiz aynan o'zbek tilini o'rganishda davom etyapti. Mukammal o'rganishda davom etyapti. Bank xodimi bo'ladi, kars ayol. O'tgan yil qishda o'qidilarmikan? O'tgan yil qishda kelib o'qidilar. Ular ham o'sha ishga kerak, ishga mijozlar bilan gaplashishimga, menga muloqot kerak, o'zbek tili kerak bo'lib qoldi deb yaxshi o'rgandilar, ora-orada kelolmadilar, lekin yaxshi o'rgandilar. Yaqinda, o'tgan hafta telefon qildilarmi? Shahid yo'ldosh, sizga katta rahmat, nima bo'ldi?
mijoz keldi dedilar. Nima rus tilini yaxshi biladilar, nu menga kelib o'zbekcha gapiryapti. Men tushunmaydi deb o'yladi. Rosa ko'p gapirib, nima qaytga nima qilishim kerak deganda, shu betiga qarab indamay ismingizni, hamma nimalarini ayting deb to'liq javob berib, endi mana tepaga chiqasiz. Tepada mana shunaqa xona bor. Kirasiz. Palonchakaga murojaat qilasiz desam dedilar. Og'zi ochilib. O'zbekmisan, qizim deyapti dedilar. Yo'q, o'rganganman o'zbek tilini deb. Ular bilgan holatda bu qizni sinamoqchi bo'lgan ekan. U katta ayol, katta yoshdagi ayol. Thank you.